Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, buqa ishqbozlari. Mana bugun biz sizlarga Farg'ona viloyati Beshariq tumani Vatan qishlog'ida joylashgan chorva bozoridan semiz, boqma va yosh buqalarimizning narx-navosini yoritib beramiz. Bugun Beshariqda go'sht 85 ming, buqa go'shti 95 ming. Eng oldi go'shtni aytyapmiz, qo'chqor go'shti bo'lyapti. Akalar, bizda YouTube, Instagram va Telegramda kanallarimiz bor. O'tib obuna qo'ysangiz, mana Instagramdagi kanalimiz. Rahmatjon o'z deb yozasiz yoki Temirov Rahmatjon. Qaysini yozsangiz ham chiqaveradi. Ketdik akalar. Mana shu yerda buqalarni ko'rsatishni boshlaymiz. Buni ko'rsatib qo'yib, bugun buqalar nihoyatda seroq. O'tgan haftaga nisbatan barakasi yog'ilibdi bugun. Seroq. Sizdan aka. Xo'sh, eng katta gigant buqani ko'rsatib qo'yaychi. Bor baraka, ketdi. Mavqatda sotildimi? Qancha ketdi? 21 million. 21 million 200. Hurmatli sizlar, 21 million 200. Nechta kilo chiqadi mana shu buqa? 200 oshiqda. Go'sht. 300 kilo oshiq deyapti mana. Katta. 600 kilo yoni berdagi buqa. Ha, ko'p. Neç pul oldu? 16 milyon, barakası. Qancha bo'ldi? 17 million. 16 million qancha turdi? Mana. Aka, nechta bo'ldi? 16 million 100. 16 million 100. Mol bozori, qo'y bozori kassasiga berib ketaveringiz. Xo'p. Qo'ldan kelsa akalar, bir 5 ming bo'lsa ham hisob qilib qo'ysangiz. Akasizdami? Sotadiganlar yo'q ekan bu yerda. Qani? Savdolar qizg'in joyidan keldik. Qani, assalomu alaykum. Amak, savolingiz yaxshi, tinchmisiz? Qaysi savdosi bo'lyapti? Mana shu katta buqamiz savdosi bo'lyapti. Nihoyatda chiroyli semirgan ekan buqamiz. 500 gram bosib kelami? Nech pulga chiqdi? 2 ta. 2tasi 34 million 500 savdosi bo'lyapti. Birik vazni nech kilo bor mashina? 250 kilo go'shiga bor ekan, buni 820 kilo. 250 shu 500 kilo deyapman. 250 bunisi 220 ta dedingizmi? 250 kilo 220 kilo. Ha, 220 go'shi bor deyapman. Chaqirgan nonlarga 100 mingdan kam bersangiz, ko'zingiz oldi o'chirib tashlayapman. Sizdan aka? Ha? Ola, shved. Mana savdo bo'lyapti ekan. Xossa bilan savdo qilib turdim mana shvedimizda. Bo'yi 35 atroflarida kurashchini buzishi kelib qolgan. 500 kilo bor, ha? 50 atrof. Necha yil chiqib oldi? 16 yarim savdosi bo'lyapti, lekin hali berilgan yo'q. Aka, nech pulga ketdi? 16 yarim. Gap yo'q aka. Ashaddo obunachilarimizdan ekan. 16 yarim. Ketdi, ketdi.
Sotuv zo'r, xudo xolosa. Endi boshlanyapti, endi qiziyapti-da. Qani, sizdanmi aka? Sotadiganlar ko'rinmayapti. Sizlardanmi akalar? Kim sotyapti aka? Bu aka sizdanmi? Bitta o'zi. Nechi pul bo'lyapti? 16 million mashhur qon savdosi bo'lyapti. Buni ekalasizchi, uchalasiz? Sizdanmi? Bu 3 ta. Nechi pul puli? 18 dan yapmiz. 18 dan. Nechi kilo chiqarib qolamiz? 450 kilo, 440 kilo. Tirik vazninga 440 kilo atroflarida. Qirg'izistonda, Shvetlarda. Hammasi kurashchisi bor yoki shu atrofidagi bu qolamiz. Savdo nechi pul ko'rdi hozir? 3 ta. 16 yarim dan savdosi bo'lyapti ekan. Telefoningiz bor? 99. 99lik 813 0098. Zarurat bo'lsa mana shunday qilib qola borar ekan ukamizda. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Omonmisiz? Qaysi savdosi bo'lyapti? Ikkalasi. Bormisiz aka? Bu kimdan ekan? Qancha ekan? 8. Qancha? 8.3. 18 million 300 ga mana shu talg'irimizda barakasi bo'pti. Dehqonmisiz? Arzonmi qimmatmi yozib qo'yamiz mana shu qon. 18 million 300. Mana. Ana shu odam bor. Zo'r olibsiz lekin barakasi bersin. Aytganingiz. 500 nechi kilo ko'rib oldingiz? Xolis ayting. 260 kilo. Go'sht to'g'ri. Ha, 260 go'shtni ko'rib oldi. 520 ta 30 ta epasta kilar mana shu qon. Bo, gri. Shettaydim. Greenfordlar 3 mushkitor ekan, 3 ta ekan. Kimdan ekan? Sizdanmi? Ek gap yo'q, o'zimiz o'qiyapman, gap yo'q. Nechi puldan? Qancha? 30 dan baho aytilyapti. O'tarapchi nariga. U ham bir xil. Qanchadan so'rayapti dedingiz? 30 dan baho aytilyapti. Ha, aytilishi 30 ekan, akalar. Mana. Aytilish bahosi 30. Bo'ldi. Surib olingchi. Bunisi 500 kiloga yetmagan. Bunisi 5-10 kilo tepasida. Bo'lgan savdosi qancha bo'lyapti? Savdo qancha bo'lyapti? 20 dan 40. 20 dan 40 savdosi bo'lyapti. Nariga ham sizdan. Taroziga nechi pul? 42 mingdan yo'q. 42 mingdan. 90 42 dan bermadingizmi? Nechi puldan sotamiz deyapsiz? Chiri. 42 dan yo'q. Bo'lmas. Yomon emas. Qani? Omonmiz. Nechta? Buni ekalasiz. 430 ta bormi? Ko'pmi? Kamroq. Nechi pul savdosi? 26 yarim. Ikkalasini 26 yarim savdosi bo'lyapti. 420 10. Ha, tirik vazn. Qancha 400 kilom? 400 kilo kamroq deyapti. Aroqroq olganda 400 kilo kamroq oladi degan ikkalasi. 26 million 500. Buni ikkitasi 27. 27 baraka bo'ldimi? Hech kilar yo'q bo'ladi. Xo'p, 370 ta 60 ta keladi deyapti mana shu qolgan. Xo'sh. Ketdik qani. Bu taraflarda buqa kam u. Kichkinalar tarafga o'tib ketamiz shekilli. Boqmalarda hozir kuzatib. Uchalasi ham sizdanmi?
Bitta, ikkita. Nechi pul pullari? 16 qilyapti. 16. Bunisi chi? 15. 15 savdo bo'lyapti. Berilmay turibdi. Siz olyapsizmi? Sotib. Nechi kilo bu qolam? Bilmas. Kilasimi go'shim? Ortib ko'rmagan. Dehqonmiz aka. Dehqon. Dehqon. Gap yo'q. Mana. Dehqonimizni ko'rsatsangchi. Bo'yrasan o'sha ekan, lekin boqiy degan xonasi kelibdi janob. Nechi pul aytyapsiz? 15 million ekan. 15 kami bor. Bo'layotgan savdosichi? 14 million 200. 14 million 200 savdosi bo'lyapti. 150 kilo tepa yoki shu atrofida. Ko'proq ekan, 150 kilo ko'proq oladi. Boqmalar bu safar kam. Ya bu tarafidami, endi ko'ramiz. Nechi pul buni? 13 yarim. Bu nima bo'ldi bu etiga? Savdosi? Ha, savdo 13 yarim bor. Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Omonmisiz, tinchmisiz? Charchab qolmayapsizmi sizam? Tinchmi? Bu boya aka nechi bo'ldi? Buni sizning savdosi bo'lmayapti, bergisiga 10 million 500 savdo bo'lyapti ekan. Qaptisingizmizda? Gap yo'q, gap yo'q. 100 mingta bo'ldingmi? 100 mingta? 100 mingta bo'ldi. Siz obunachi ekansiz, qanday qarab bo'ladi? Men podpisik bo'lganda 70 necha ming edi. 300 ming o'tib ketdi. 300 ming bo'lyapti. Sincha qoldi. Sincha qoldi. Sug'urtalandi-da, aka. Ha, xudo xolasi. Aka, nechi pul bo'ldi, amak? Issiqqa chiqib oldik-da. Issiqqa chiqib oldik. Bunday e'lon bo'lsak, videoni sifatiga ta'sir qilyapti bu. Nechi pul bo'lyapti? Kichkin to'y. 11 million 700. Yaxshi pul beribdi. 11 million 700. Sotilganlardan ham ko'rsatsangchi, nechi pulda maraka bo'ldi? 10 million 900. Uchtasi? Har biri. Har biri 10 million 900 dan uchta qora. Qo'pam. Yem yegan, yaxshi mollar qimmat akalar. Hali bo'yni uchun ariqlari arzon. Hammasi holatiga qarab. Hisob kitob bo'lyapti ekan. Bunaqa? Buni katta kim? Sizdan? Puli nechi bo'ladi? Ikkalasi. Ikkitasini 32 savdosi bo'libdi, lekin bergani yo'q. Mana bo'yi shu 1.40 atroflarda oma katta katta bo'lib qo'ygan. Aytilishi nechi bo'l? 35. 35 narxi aytilyapti. 500 kilo chiqib qoladi ikkalasi ham. Ya'ni shaxsiy fikrim. Oma nihoyatda katta, balki oshiq ham chiqib qolar mana. Katta ekan. Telefoningizni aytmasmi? 90lik 507 3744 3744 charchamayapsizmi aka? Mana shu tarafga kelib, arqonni qo'yib oling. Shu oq boshlar ko'rsating deb o'tdim. Egasi kim ekan? Bu buqalar kimdan ekan? Ha, Mo'g'lonbekdan. Ukamizdan ekan.
Nechi pul Mavlonbek? 16 mingdan kami bor. 16 dan kami bor. Bo'yi shu 1.25 yoni berdi. O kuray bormi yo'qmi? Kuray bilmayman, yo'q bo'lgan. Kurachini bilmayman. Nechi puldan bo'lyapti savdosi? 15 milyon 200 milyon vermeye yapıyorum. 15 milyon 200 milyon vermeye yapıyorum. Ne çıkıyor lan çıkardın? Evet, turist kilo aşık geliyor ama. Turist kilo aşık geliyor. Ne diyorlar? 40 milyon. 40 milyon? 40 milyon tarazıya tartıman veriyor. 91'lik 688, 30-30. Kichkina Greenfordcha. Semiz ekan lekin. Bu nechi pul ekan? Savdo bo'lyapti. Nechi pul bo'lyapti? Sen egalamisan menga? Bo'ya bo'lmaganmisan menda? Qancha? 12 yil qancha? Unaqa qilmay, bexat olaman. Yetkizib kelmayapti. Nech pul ekan qolamiz? Assalomu alaykum. Aka, charchamang. Buyursiz. Zo'rda, mana qizil gulmi? Bu qizil hali yaypanli bolalar. Sotildimi? Yo'q. Nech pulga tushdi? Qaysi? Bu bilmayman, 11 mi, 11 mi, 12 millionmi nech pul? Kurashchini endi tashlagan ekan mana. 11, 13 dedingizmi? 11. Ha, 12ga yaqin savdosi bo'ldi. Oldingizmi? Qancha bo'lyapti? 16 savdosi bo'lyapti, mashhur. Limuzin. Bo'ldi, bo'ldi. Bir narsa deganim yo'q. Mana. Nechi kilo chiqadi? 400 kilo plus minus. 400 plus minus. Limuzinga. 16 ga bermadingiz? Yo'q. Gap yo'q. 16 ga bermadingiz. Bizni qadrdon. Oldingizmi, sotdingizmi, qadrdon? Yo'q, olmat aka. Oldiyamma aka. Ha? Nechi pulga chiqdi? 13 million 600. Kichkinalar tarafga o'tamiz, akalar, kichkinalar tarafga. Mana. Hamajonaga hurmat. Yo, salomat. Menga beryapsiz, men qo'yaman. Egasi kim ekan bilmadik-ku, lekin sotilibdi. Hamajonaga tuzaymisiz? Aka, omonmisiz? Mana barakalaridan ko'raychi. Rossiyskiy bo'qchalarimiz. Nechi puldan ketdi boy aka? Yeravli, mana 20 millionga bermayapti. Ikkitasini 20 ga bermayapti aka ona. Mana aka, mana ikkovini 23 million 500 ming qilyapti mana ikkovini. 23 million 500. Firmada Serob. Serob. Nomer qoldirasizmi? 88 lik. 88 lik. 141 941 9904 Bo'ldi, 99 bo'ldi. Toza rossiyskiy bo'ladi. Chista rossiyskiy. Ko'rinib turdi, polvon ekan. Yoshi yetmagan hali. Yo'q, bu boy hali yoshiga tegan yo'q. 7 oylik, 8 oylik bo'lishi mumkin. Bo'ylarini aytib ketaylik, bo'ylari shu 20 ga qadab qolsa kerak mana shu. Novcha ekan, mana 1.30 tepasida. Shunaqa shunaqa. Mashinalar bilan bir ko'rinsin. Mashu joylar bo'lgan savdosi qizg'in bo'lyapti. 1.15-20 ni o'rtasida keladigan. Kurachini yormagan hali. Ikki yuz sakson degilami, yetmish degilami shunaqa.
Qancha bo'lyapti savdosi? 10 million 200. Hali yo'q deb turibdi. Sotilgan joydan. Mana nech pul ketdi, shved? 10 million. 10 million? 10 million. Mesli shvedlardan. Barakas bo'lsin. Bitta ko'rsatib qo'y orqasin. Odam tepishyo deb aytib qo'y. Qollaymi? Qanchadan? 11 million 200 dan. Ha, shu ikkita qora buqamiz barakasi bo'pti. Bo'yi shu 1.25 atroflarida, chipolarda 1.5 yosh. Asab oqidigan xonasi. Nima ishlar bari sotilgan. Faqat egalari yo'q, borini ko'rsatamiz. Endi sekin. Ijod maydoniga kirayapti. Qizg'in savdolardan ko'rsatamiz. Nech pul bo'lyapti? 83. 8. Ha, 8 so'rayapti degan. Assalomu alaykum. Yo, omonmisizmiz? Uni qarang, gibrid bo'lib qoladi, yaxshisidan. Bunisi Eston. Bunisi gibrid. Bo'yi 1.15 atroflarida. 1 yosh bo'ldimi yo'mi? Ha, yoshi yetib qoldi. 10 oylik ekan. Buni nechi bir? 11 dan qilishyapti. To'rtalasini. 3tasini. 3tasini 11 dan qilyapti ekan, bermay turibdi ekan. Bo'laydigan narsalarda o'sarman narsalar. Qanchadan bo'lsa ketdi? 12 kami bor. 12 kami. Bunisi 11 yarim kami bor. Qancha bo'ldi? 9 million. 9. Mana. 9. 9 yarim million. 9 yarim aka. Bular nech bo'ldi? Qancha? 8 yarimdan dastlabkasidan uyga yetib boradi ekan. Nomeringizni aytingchi? 97 lik. 215. 215. 0014. 0014. Onalar 8 yarimdan, onalar 11 yarimdan. 11 yarimdan dedingizmi? 9 yarim. Bunisi 9 yarim. Ikkalasi 11 yarim. 11 yarimni savdosi bu. Narxlari 10 yarim. Qanchaga baraka bo'pti aka? 7 million 500 ga. Sifat zo'r ekan lekin qachon? Egasi ko'rib qolmasin deyapti. Ha, gap yo'q. Mana Green Fortune ko'rsatdi. Buni nech bo'l aka? 12. 12 million narx aytlayapti. Bo'yi shu 1.5 yoni bu yerda bo'lsa kerak. Qancha bo'l savdosi? 10 yarim savdosi. 10 million 500. O'sha atrofda sotadi, ja ko'p bo'lmasa kerak. 10 yarimga emas, yaxshi pul bo'lgan ekan. Balki undan pastga ham sotish mumkin. Savdosini biz ko'rganimiz yo'q. Telefoningizni aytasizmi? 99 lik. 616. 696. 68 82. Bo'ldi. Ishqovozlar uchun nomer qo'yib qo'yapmiz. Lekin narxi zo'r bo'pti. Undan oshig'iga bilmadim. Qani? Chaydarlardan ham ko'rsatsangchi, ikkita. Puli nechi pul ekan? 8 dan baho qo'yapti. 8 dan narx aytilyapti. Shu 1.5 sal tepasida chiqib qoladi. 1 yosh. Atrofida yuqib qochalar. Savdosi qancha chiqdi? Qancha? 15 million 200. 15 million 200. Bitta qizg'in joylardan
Qora olan, sifat yaxshi, ko'cham savdosi qattiq bo'ladi. Bo'ldim, baraka oldimi? Qanchaga ketdi? 9.5. 9.5 ga. O'zingiz baraka qildingiz. Egasi bergan yo'q hali. Egasi bergan yo'q. Qaysi kanalda? Rahmat Javuz. 9.5 ga. Obodi baylang deyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Prikol bo'lyapti. Prikol bo'lsa yo'q aka. 9.5 ga obodi baylang deyapti. Bu aka bergani yo'q ekan. Sizga mol sotishim kerak ekan. Ahmadjon qanday? Yaxshi. Assalom. Doktor ya. Bayam javob beraman. Yo, javob qilmadim. Oldi beli. Oldingizmi? Qanchaga? 87.5. 8.750 ga sotildi mana. Sotganga, olganga har doim aytamiz, barakasini bersin. Shoq qo'yadi ekanda bu. Puli nech pul? 10.5 kami bu. 10.5 kami. Savdosichi? 9.5 puli. 9.5 savdosi bo'lyapti. Ach. Yo'q. Barakasi bo'lgan ona 8.500. Uchtasi bir joydami? Nech pulga? 91. Cho'g'i 10.5 milliondan narx aytyapti. 10.5 dan narx aytilyapti. Qaysi sotildi 91 ga? O'sha ishlab turgan 9.100 ga. Ketdi ana. Mana bola bor-ku. Gapirib qo'ying. 10.5 dan aytyapsizmi aka? Ana shu bo'ladi. Ish bor. 10.5 dan narx aytilyapti. Savdo qancha bo'lyapti aka? Savdosi. Savdosi buni 2.10 qilyapti. 21 ming. 20? 21 qilyapti. Ikkitasi 21. 9.5 qilyapti. Bittasi 9.5. Uchovini 10.5 dan beraver ekan. Uchtasi 10.5 dan bo'lsa ketdi ekan. Buni ikkitasi o'zi puli bo'pti. Bittasi chiqmayapti ekanda. Gap yo'q. Aytingchi nomeringizni? 91lik. 152-04-30. 152-04-30. Ha, 04-08. Bermagangizga berdingiz. Nech pulga chiqdi? Qancha? 90. 90 qancha bo'ldi? 9.400 mana shu. Olan savdosi bo'lyapti. Nech pul ekan akalar? 9.500 savdosi. O'tira beraman sizlardanmi? Bitta. Bu ekalasi nech pul? 10.000.000 savdosi bo'lyapti. Mana bu 1.20 yoni berdi. Omonmisiz? Yaxshilar qo'ying, yaxshi bola. Bo'ldi. Qatta beyan topdi. Hozi boraman. Har doimgidek anam akamiz shashib, qayergadir ketyapti. Puli nech bo'l ekan? Aka 10 milliondan. 10 milliondan. 10.200 dan qilyapti. 10.200 dan savdo bo'lyapti. 10.200 dan savdosi bo'ldi. 10.200. Yo, doktor, bormisiz? Ajoyib insonlar ko'ryapmiz bugun. Qanday kun? Nima gap? Nima ishlar qilyapsiz? Telefon nomeringizni aytib qo'ying bizga. 93lik 356 12 27. Ismingiz nima edi? Qanisher. Mana shu ukamizga aloqa chiqib qolsa aykalam, molni 20 minutda operatsiya qilib oyoqqa turgizib yuborgan ukamiz. Bizni kanalda kuzatib turganlar biladi, doppularni kiyib operatsiya qilgan edi. Gap yo'q. Ama aka nech bo'ldin? 7 milliondan kam bor. O'sha mol nima bo'ldi deganlarga, o'sha mol tug'di. Bolasi katta.
yana bo'g'oz bo'ldi. Ko'pchilik negativ yozgan edi, o'lib qoladi mol, o'lib qoladi. Chotki hozir molimiz. Bo'g'oz bo'lib salkam 2.5 uch oylik bo'lib qoldi bo'g'ozligi. Savdolar qanaqa bo'lyapti? 2.5. Ikkitasi 13.5. To'rtalasichi? Mana ikkitasini mana shu 6 dan 12 savdosi bo'lyapti, bergani yo'q lekin. Hammasi bir joyga bo'lsa necha pulga berasiz? Kelishaveramiz. Qancha? 6 dan ketaveramizmi? Ketaveramiz. Telefon nomeringiz bormi? Telefon nomeringiz. Aytib qo'ying. 90lik. 90lik. 293. 293. 0704. 0704. Bir joyga bo'lsa 6 dan. Jazma xaridorlar bo'lsa aloqa chiqardi mana. 1 metr tepara holatda. Besharifni olami? Besharifnikimi? Mol besharifniki. Jizzax Jizzaxdan kelmagan. Ko'pchilik Jizzaxdan kelganmi deb so'rab qo'yadi. Jizzaxdan kelmagan. Bu necha pul ekan aka? 72 dan. Ikkitasini 7 million 200 dan savdosi bo'ladi. Bular yosh lekin 5 oylikmi, shunaqa 4 oylik. Jonimizmi bular? Ha, 4 oylik. Assalomu alaykum. Voh, sizni qachondan bilib qoldim? Gap yo'q. Ashaddiy obunachilarimizdan ekan. Gap yo'q. 72 dan bermayapsiz. 7.5 kam bormi? Yo 8 kam bormi? 7.5 kam bor. Yo'lidan narxi aytay ekanmiz mana. Yaxshi. O'zlar mana narsa, ishqovozlarga nomerlarni so'rab qo'yamiz. 90 7-lik kodi bilan 944 944 8487 8487. Dastlab kechidami? Kechida. Ha? Kechida. Gap yo'q, dastlabkasi ham bor ekan. Mana ko'chatchilar. Ko'chat, haqiqat sifatidan. Mana. Puli necha pul amaki? 8 kam bor. 8 kam bor. Savdo necha pul bo'ldi? 76 qilyap bermayapti. 7 million 600. Bormang voy aka. Necha pul sizda? Yeniga 13 likdan kam bor oldingiz. 13. 12.5. Molni endi holatiga qarabdi. Buning kichkina bo'lgan bilan ko'chat. Ha, pasoni zo'r. Ha, pasoni zo'r. Katta bo'lay degan, tonnali deganda. Aka necha pulga ketdi? O, aka. 86. Rahmat. 8 million 600. 76 qilyapti. Sizda necha pul amak? 12 deyapman. Ikkitasiga 12 baho aytyapti. Qancha pul berdi xaridorlar? 11. 11 yarim gacha. Yerta bilan 11 yarim bo'lgan, endi 11. Ha? Holatiga qarab. Bo'ldi. Savdo ishimiz. Savdodan mang. Gap yo'q. Sizda necha bo'l aka? 13 deyapsiz aka. Ikkitasi 13, 6.5 dan. O'zimiz ham olamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Savdo qancha bo'ldi savdosi? 12. 12. Uyda bormi yana? Ha? Uyda bormi yana? Uyda bor. Nomer qoldirasizmi? Qoldiraman. Ayting. 94. 94lik. 130 7706. Necha oylik? 1 yosh bo'ldi-da. 1 yosh. Tamomiz. Necha pul ekan aka? 5.5 ga oldim. 5.5 ga barakasi o'tdi bunisichi. Ha? Bunisi sotyapti ekan. 6 kami bor. Savdo qancha bo'ldi? 56. 56. Mana shu muqomimiz ham baraka bo'libdi. Ko'rsatib qo'yaylik. Yangi arqonda turibdi. 1 metr yonib berdi. Necha pul bo'ldi aka? 67. Qancha? 6 million 750 ga baraka bo'ldi. Molni sifati har joyda pul bo'lyapti. Qaysi bozorda arzon bo'lyapti deganlarga aytib o'tib ketyapti. Mol zo'r bo'lsa hamma joyda yaxshi pul bo'lyapti. O'zimiz Jaydari ko'chalaridan 1 metr teparoq, 1 metr atrofida chiqib qoladi kichkinasi. Puli necha puldan ekan aka? 71 pul. Kattasini 7 million 100 savdosi bo'ldi. Uni ikkalasichi. 5.5 dan qilyapti. Rahimjon aka, assalomu alaykum. 5.5 dan. Bugun ko'proq telefon qilsin deyman aka. Yo'q, qancha bo'lyapti o'z savdosi? 5.5 dan so'rayapti ikkalasi. 5.5, mana sizchi? Ikkalasini 7 million dan so'rayapti. Bir joyda. Ikkitasini bir joyda 14, buni ikkitasi 5.5 dan. Mana ishqovozlar bo'lsa nomer qoldiramiz. 90 nechilik?
93'lik. Aha. 506. 506. 6805. 6805. Dastlab kelgan imkoniyat bor. Dastlab kelgan imkoniyatlar bor. Vallahi. O'zbekiston bo'ylab aka. Sizdan nechi bor bo'y aka? 58ga 5 million. 5 million 800 ga 5 million. Savdosi o'tib turibdi. Mana mashinada qasdan ko'pchilik yaylovga tashiman deydi. Nomerlar ko'proq qo'yib qo'yamiz. Doim bo'ladi. Doim bo'ladi. Nomeringiz qoldirasizmi? 99 lik 847 97 90. Sizdan nechi bo'ladi aka? 158 51 qoldi. 5 million 100 ga 5 million 800. Ustiga yursa sotiladi albatta, chunki sotmagan. Balki o'sha narxda sotar. 1 metr pastroq. Mashinalar bo'yi, bunisi ham qiynalib chiqib qolaman men. Shunaqa holatida. Mesli shvedlardan ekani. Oqtim shu. Nomeringiz bora? Nomer qo'yasizmi? 97 lik 419 419 7595 7595. Nech pul bo'ldi aka? 56. O'sha. Oh, bu qana nech pul bo'lyapti, oh, bu qana? 52 bo'ldi. 52? Rahmat. 52. Rayonning eng kuchli buqalarini ko'rsatdikchi. Polvon nechi bo'l? 2.5 mi? 4.5 dan 9 savdosi bo'ladi. Berilmadimi? Kech katta bo'ladi. Endan qilyapti. Kech katta bo'ladi. Xo'p, 4 million 500 dan narx aytilyapti. 4 dan savdosi bo'lyapti ekan. Nomer bormi? Ayting. 94 lik 066 85 02. Ha, kichik narsa so'raganlar. Xo'sh. Qizg'in joylardan. Qancha bo'lyapti bu yerga? 9 ikkalasi. Salkam 9. Ana optimchilardan 5 ta ekan akamizda. 5 milliondan sizga o'tib beramiz. Shvetlar. Ona qara. Chegirma narxlarida. Bo'ldi. 5 ta narx aytibdi, kerak ich o'tib beramiz deyapdi. Nomerlar aytib qo'ying aka. 99 lik. 99 lik, 50 lik, 50 lik. Kuchayib ketsa 50 lik. Aha. 998. 998. 95 75. 95 5 million kam. 95 95 75. 75. Hamma joy 5 ekan da sizda. Ishi ham 5. Molam 5. Molam 5 ta ekan lekin. Bugun chiqadi aka. Akaga ham talak bosmaydi. Rayonning eng kuchli buqalari. Voh mana bu akamiz ham 5 ta ekan. Sunnat ro'slarda ekan lekin. Mana. Buni nechi bo'l aka? Kichkinalar nechi bo'lgan? Bunisi 4.5 kami bor, bunisi 5.5 kami bor. Kichkinasi 4.5, kattasi 5.5. Mana ularichi? Ular 1.5 kami bor. Jupiga 1.5 kami bor. 5.5 kami bor. 5.5 savdo bo'lyaptimi? 53 qilyapti. Ha, 53. Shu aytgan narxlaringizda nechi bo'lgan tushib berasiz? Aytgan narxlarimdan shu 200-200 ming tushib beraman. 200 ming ko'proq tushib bermaysiz. Endi kelishtiramiz. Optim bo'lsa ko'proq tushasiz. Dastlabki bormi? Bor dastlabki. Dastlabkisi. Nomeringizni aytib qo'ying-chi. 99 lik. 495. 79-93. Bittasiga qotirib tushgan ekan, endi nima qilingan ekan? Bo'ldi. Nech pul ekan? Mashina olib tashlab qo'ysin. 4 million. Bular kichkinalar. Bularchi? 4 million so'm. Mashina oldingiz? Qani bor? Qani bor? Savdo qancha? O'zingiz o'sha yerda tashlab qo'ysangiz, o'ta yigit bo'ladi. 8.
Toyir akamiz nomerini qo'yib ketamiz, ha, akamiz. 94lik. 493. 14:24. 4:30 dan 4 gacha bo'qchalar bor. Bu nech puldan bo'qchalar? 9.5 qilyapti. Ikkitasi 9.5, nariga ikkitasichi? 11 qilyapti. Buni ikkitasini 11 savdosi bo'lyapti. 11. Bo'ylari qancha keladi-mi? Bo'ylari 1 metrga yetmagan. Aniq o'lchab ko'rgan yo'q o'sha. Odamni shu belidan pastroqda. Mashina savdosi bo'lyapti. Nechi bo'lyapti aka? 5 million savdo. 5 million savdo. Zo'r. Akalar mana qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tdik mana arqa sotayotgan akalarni eshitdim. Hamma-hammani ko'rsatdik. Qolib ketgan bo'lsa uzr so'rab qo'yamiz. Lekin o'nachim bozorlarda mana savdolar qizg'in bo'lyapti. Birinchi qismida o'nachilardan ko'rsatdik akalar. Ketdi mana bu qamiz. Nech pul bo'ldi? 13.5. Bunisichi? 73. Mana dalla. Yer narsini chachiniga salom. O'zingiz yaxshi. Omad ishlaringizga. Xo'p. Hammaning chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Oqtiyobriga tayyor o'tiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. He, maylo. Realchilarni ham ko'rsatib qo'ying, endi hab bo'lmasin realchilar ham. Ko'rsat. Bugun kelay endi. Bugun futbol ishqibozlarini finalda kutib olamiz, finalda. Kim qaysiga balet qilyapti yozib qo'ysin chiqani. Biz Argentina bilan Ispaniyaga balet qilyapmiz boshidan bir. Hammaga omad.